Tashlangan Ulashib Sharof nomidan tashlangan 100 dollarni Dehqonobod 1-maydan Paxxon Eshonboy halolladi. Surxondaryodan Toyirxon Eshonboyni ko'kchasi bilan. Hayda polvon, 2 million 100 ming tortishuvda mahkam bo'laver. Haydayverasan. Bilan Bochchorboqdan Norkacha Norkacha bog'ani 2 minut. Norkaka. Победа 2. Kanatga. Chiptani olib kel. 96-yil do'stlari nomidan tashlangan 2 million 100 ming so'm pulni Dehqonobod Bochchorboqdan Norka Chabaxon, Dehqonobod Tog'ay Temirdan Umid aka, Umid Hoji akani Победа ikkisi bilan halolladi. Bir qarsak bo'lsa, muxlislar.